İctimai tarmoqlarda tez tibbiy yordam xizmati haydovchilari 103 xizmatiga kelib tushgan murojaat asosida bemorning uy manziliga yetib borishi va uni shifoxonaga olib kelish vaqtida video kameralarga muhrlangan jarimalar sonining ko'pligi yuzasidan bildirgan e'tirozli videosi keng tarqaldi. Albatta, bemorning uy manziliga o'z vaqtida yetib borish va kerakli muolajani amalga oshirish juda muhim. Shu maqsadda 103 xizmati haydovchilari uchun tegishli imtiyozlar joriy etilgan. Biz ayni mavzuda o'tkazilayotgan yig'ilishda ishtirok etish uchun hozir ichkariga kiramiz. Uchrashuvda videoda aks etgan haydovchilarning hech biri shu vaqtga qadar asossiz ravishda jarima to'lamaganini aytib o'tisharkan, unda asl muammo nimada degan savolga javob bera olishmadi. Polizdagi jarima qarori kimniki? U birovniki edi. Demak, o'zingizni transport vositangizga, ya'ni o'zingizga nisbatan belgilanmagan hech qanday qarorni boshqa qog'ozni qo'yishingiz kerak. Biror marta hali xat hujjat kelmagan qoldi. 2 marta bo'ldi, 2.5 yil bo'lganda. Bittasi qizil, bittasi palasda. Nima olib kelishdi? Kasalni ko'rdim. Tanishiga olib ketdim. Hatto to'lamaganman, kelganimdan beri hech to'lamadi. Ko'rib eshitganlarimiz bilan xulosa qiladigan bo'lsak, tez tibbiy yordami xizmati haydovchilari mehnat qonunchiligida ko'rsatilgan dam olish kunida jarimalar tahlili bilan shug'ullanib kelgan. Ya'ni qachon, qayerda kabi savollarning javobini berishgan. Aslida 103 xizmati avtokorxonasi zimmasida bo'lgan hujjatlashtirish ishlarining bir uchi qisman haydovchilarga ham tegishli bo'lgan. O'rganishlarda ma'lum bo'lgan bu holat bartaraf etildi, endi ular qog'ozbozlik ishlariga jalb etilmaydi. Biz ayni videoni tasvirga olgan haydovchiga yuzlandik. O'zi shu kungacha siz jarima to'laganmisiz asossiz ravishda? Yo, asossiz ravishda men jarima to'lamaganman. Albatta, menga ham kelganida oldin qoida buzarlik bo'yicha, lekin buni ko'rib chiqib, o'sha asosligini isbotlangandan keyin bu jarima mendan ortib tushalgan edi. Bu mana xudo 1.5 2 yil davomida bor yo'q bir marta bo'lgan edi menda. Bugun to'satdan juda ko'p jarima qog'ozlari kelganiga bu haydovchilar orasida bu katta muhokamaga aylanib ketdi. Bularni ya'ni mas'ul shaxslari bor, bularni ishlatgan joylarda texnik xodimlar, ya'ni harakat xavfsizligi ta'minlovchi mas'ul shaxslar bor. Ya'ni ularning xizmat vazifalari shunaqa qaror kelgan taqdirda tashkilotga ular olib turib, tegishli ya'ni asosi bo'ladi. Ular tomonidan qachon chaqiruv chiqqanligi, qaysi vaqt qanaqa chiqqanligi va o'sha bemorning tashxisi, ana shunday qog'oz orqali ular yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga beriladi. Shu asosda O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgar to'g'risida kodeksining 271 moddasi asosida bekor qilinadi. Biron marta ana shunday holat bo'lmagan, ya'ni bular chaqiruv paytida, xizmat paytida, maxsus o'sha imtiyozga ega bo'lgan migalka sireni yoqish vaqtida bular tomonidan jarima to'lash holati Toshkent shahrida qayd qilinmagan. Yig'ilishda haydovchilarga tushuntirish, ogohlantirish ishlari olib borildi. Ichki ishlar va sog'liqni saqlash vazirliklari o'rtasida amalga oshirilayotgan loyihalar aytib o'tildi. Tez tibbiy yordam transport vositasi xalqimiz shaqirligiga asosan yetib borish jarayonida hech qanday to'sqinlik bo'lish kerak emas. Bu bo'yicha qonunchiligimizda ham hukumatimiz tomonidan topshiriqiga asosan qonunchilikka o'zgartirishlar kiritilgan. Bekor qilish masalasi hech qanaqa muammo emas. Yaqin kunlarda bizlarda yagona axborot tahlil tizimi, elektron tizimi ko'tarilyapti. Mana Sog'liqni saqlash vazirligi bilan hamkorlikda butun respublikadagi tez tibbiy yordam transport vositalarini elektron bazasi shakllantiriladi. Xuddi shunaqa har bitta holatga chiqayotgan holat bo'yicha elektron tartibi taqdim etiladi. Undan keyin to'g'ridan to'g'ri biz harakat xavfsizlik xizmati xodimiga elektron tartibda jo'natamiz. Bunaqa qog'oz bo'lmaydi. Mana biz o'zlari javobini yozadi, o'zlari bekor qiladi. Shu o'rinda fuqarolarimizga asosli bo'lmagan ma'lumotlarni internet orqali tarqatishdan oldin uning haqqoniy ekanligiga ishonch hosil qilishlarini tavsiya etamiz.